28 fevral kuni Yevropa Ittifoqi prezident Putinga xizmat qilayotgan 26 nafar amaldor, propagandachi va oligarxga qarshi yangi sanksiya e'lon qildi. Asli o'zbekistonlik milliarder Alisher Usmonov Yevropa tomonidan jazolanganlar ro'yxatining tepasidan o'rin oldi. Qora ro'yxatga tushganlarning Yevropa Ittifoqi bank hisoblari hamda Yevro hududidagi ko'chmas mulk va boshqa aktivlari muzlatiladi. Ularning Yevro Ittifoq davlatlariga kirishi taqiqlanadi. Yevropa Ittifoqi hujjatida Alisher Usmonov prezident Vladimir Putinga alohida yaqin aloqaga ega shaxs sifatida ta'riflanadi. Usmonov Yevropa Ittifoqi tomonidan Qrimni anneksiya qilish va Ukrainani beqarorlashtirishga mas'ul Rossiya hokimiyati egalarini moddiy va moliyaviy jihatdan faol qo'llab kelganlikda ayblangan. Alisher Usmonovning Yevropa Ittifoqi sanksiyalariga uchrashi uning Yevropa hududidagi aktivlari va ko'chmas mulklari taqdirini savol ostida qoldiradi. Italiya matbuotiga ko'ra, Sardiniyaning Zumrad sohilidagi milliarderlar burchagi Portachiroda Usmonovning har biri o'nlab million dollarlik 7 ta villasi bor. See that there? That is Alisha Usmanov's yacht here in Monaco. Alisha, it's unbelievable. Let's go and see if he's in. Uning dilbar nomi berilgan qariyb 1 milliard dollarlik super yaxtasi asosan O'rta Yer dengizining Yevropa sohillarida kezib yurishi ma'lum. Sanksiyalar Usmonovni bu boyliklardan bahramand bo'lish imkonini yo'qqa chiqaradi. Forbes jurnalining 2021-yildagi hisob kitobiga ko'ra, asli namanganlik milliarder Alisher Usmonovning umumiy boyligi 16.4 milliard dollarni tashkil etadi. Nashr Usmonovning Putinga yaqinligi biznes bilan cheklanmasligini alohida ta'kidlagan. Usmonovning xotini Irina Winner Rossiya gimnastikachilarining uzoq yillik murabbiyi. Putinning xotini deb ishoniladigan asli o'zbekistonlik gimnastikachi Alina Kabayeva esa Winnerning sevimli shogirdlaridan biri bo'lgan. Alisher Usmonov 2018-yilda AQSh Moliya vazirligi tuzgan Kreml hisoboti deb nomlangan ro'yxatga kirgan. Sanksiya bo'lmagan bu ro'yxatga Putin rejimi hayotini ta'minlab kelayotgan jami 210 nafar shaxs, xususan 96 nafar oligarx kiritilgan edi. Putinga yaqinligi ham Rossiya, ham qolgan dunyoga ma'lum bo'lsa-da, hozircha Alisher Usmonov nomi AQSh va Buyuk Britaniya jamoatchiligiga e'lon qilgan so'nggi sanksiyalar ro'yxatida yo'q. Кто тут русский мир ждал слоган России на площади? Вы этого хотели, да? Мы вас предупреждали. Это плохая затея. Rossiya Ukrainaga bostirib kirishining ertasiga yoq bir guruh kongressmenlar prezident Baydendan Navalniy tuzgan ro'yxatdagi 35 nafar shaxsning barcha boyliklarini muzlatishni so'radi. Putin jinoyatlarni quvvatlab kelayotgan bu shaxslarga qarshi muvofiqlashtirilgan harakatga o'tish payti keldi, deyiladi AQSh kongressmenlarining Baydenga qilgan murojaatida. Alisher Usmonovning AQSh bank yoki kompaniyalaridagi aktiv va aksiyalari haqida aniq ma'lumot yo'q. Angliyaning Arsenal futbol klubi yirik paket aksiyalarining sobiq egasi sifatida Usmonov Britaniyadagi eng bo'sh shaxslar ro'yxatiga kiritilgan. Usmonovning birgina Londondagi 2 ta villasi, Beechwood House va Sutton Place villalari Forbes jurnali hisobicha kamida 300 million dollar turadi. Shunga qaramay, 28 fevralga qadar London hukumatı Usmonovni o'z qora ro'yxatiga qo'shmadi. Britaniyalik huquqshunos professor Kristian Laslett Alisher Usmonov kabi oligarxlarning hozircha Britaniya hukumatı tasdiqlagan sanksiyalar ro'yxatiga kirmaganini 3 ta sabab bilan izohlaydi. First and foremost, Alisher Usmonov. Birinchisi Usmonov kabi oligarxlar G'arbning butun boshli advokatlarini yollagan va bu advokatlar u haqda biror negativ ma'lumot chiqargan nashr va jurnalistni mahkamaga tortish bilan qo'rqitib keladi. Ikkinchisi Usmonov va Putinning boshqa oligarxlari o'z biznesini korporativ va huquqiy jihatdan
u rap chirmashga usta bo'lib ketgan. Uchinchisi, bu oligarxlarning yuzlab milliard dollar pullari Britaniya, Shvetsariya, Lyuksemburg kabi davlatlarning moliyaviy arteriyasidan oqib o'tadi va banklar, advokatlik va buxgalteriya kompaniyalari bu milliardlardan mumaygina ulush olib keladi. Shu bois Usmonov kabilar hozirgacha Britaniya kabi davlatlar siyosiy radariga chap berishga muvaffaq bo'lib keldi. Body of lawyers on retainer. Имею в виду, конечно, и те санкции, которые сейчас так называемое западное сообщество, как я его назвал в своем выступлении, это империя лжи, пытается реализовать в отношении нашей страны. Putinning Ukrainaga urush boshlashi ehtimoldan reallikka ko'cha boshlagan so'nggi yillarda Alisher Usmonovning O'zbekistondagi biznes faoliyati kengayib bordi. Islom Karimov davrida O'zbekistonda deyarli ko'rinish bermagan Usmonov prezident Shavkat Mirziyoyevning qudasi sanaladi. Mirziyoyev hokimiyatga kelganidan so'ng Usmonov O'zbekistondagi tog'kon, metallurgiya, telekommunikatsiya bank va sug'urta sektoridagi yirik kompaniyalar egasiga aylandi. Ayrim iqtisodchilar Usmonovning ayniqsa Rossiyaning Ukrainaga urush boshlashi arafasida o'z biznes imperiyasini O'zbekistonda kuchaytirishi, uning g'arb sanksiyalari zarbasini kamaytirish maqsadiga xizmat qilishini ta'kidlamoqda. O'zbekistonda Usmonov Digital Holding orqali Ucell belgisi bilan xizmat ko'rsatuvchi uyali aloqa kompaniyasini, Center razvitiya perspektivnih texnologiya orqali majburiy markirovkalash biznesini, Finance TCI va Telecom Invest orqali Capital Bank va Apelsin bankini, Ackerman sement orqali Ohangaron sement zavodini nazorat qiladi. Oxirgi ikki aktivni oligarx 2022 yil yanvar oyida sotib olgan. Putin oligarxlari g'arb hukumatlarining bitta qarori bilan o'z milliardlardan ajralayotgan, ayni kunlarda sanksiyalar ro'yxatida ko'rinmayotgan Rossiya boylaridan biri Iskandar Mahmudovdir. Asli buxorolik 58 yashar Iskandar Mahmudov o'z rasmiy saytida yozilishicha Ural tog'-metallurgiya kompaniyasining asoschisi va prezidenti. 2021 yilgi Forbes hisobchi Mahmudov 8 milliard dollar egasi. Rossiyaning mis qiroli. Aynan Ural metallurgiya kompaniyasi orqali Rossiya va xorijdagi 300 dan oshiq kompaniyaning asosiy aksioneri. Mahmudov dunyodagi barcha qurolli to'qnashuvlarning ajralmas qismiga aylangan avtomatlar ishlab chiqaruvchi Kalashnikov guruhining ham hissadorlaridan biridir. Mahmudov AQSh Moliya vazirligi 2018 yili chiqargan Kreml hisobotiga kiritilgan. Mahmudov AQSh Moliya vazirligi 2018 yili chiqargan Kreml hisobotiga kiritilgan 96 oligarxdan biridir. Bu ro'yxatga kirganidan ko'p o'tmay, Putin uni vatan oldidagi xizmatlari ordeni bilan taqdirlagan. 2019 yili Mahmudov ham AQSh, ham Yevropadagi siyosiy moliyaviy majora markaziga tushdi. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron sobiq tan qo'riqchisining Iskandar Mahmudov bilan biznes aloqasi borligining fosh bo'lishi fransuz jamoatchiligini jumbishga soldi. Ayni paytda 2019 yili Shvetsiyaning Swedbank AQShning Qrim ishg'olidan keyin joriy etgan sanksiyalarni buzganlikda ayblandi. Shvetsiya banki Kalashnikov guruhi aksioneri bo'lgan Iskandar Mahmudovning 1 million dollardan oshiq pulini Kalashnikov guruhining AQShdagi hisobiga o'tkazib berganlikda ayblandi. AQSh adliya tizimi hozircha bu ish bo'yicha yakuniy qarorini e'lon qilgan emas. Dunyoning aksar poytaxtlarida Putin hayot-mamotini ta'minlab kelayotgan oligarxlar ro'yxati tuzilar ekan, Iskandar Mahmudov nomi yana Yevropa nashrlari diqqatini tortdi. 26 fevral kuni Chexiyaning Seznam agentligi jamoatchilik e'tiborini Iskandar Mahmudovning Rossiya harbiy mashinasiga xizmat qilayotgani aytilayotgan samolyot sozlik zavodiga qaratdi. Iskandar Mahmudov Chexiyaning Slovakiya bilan chegarasidagi Knovitsi shahridagi bu zavodning asosiy egasi hisoblanadi. Bu zavodga Mahmudovning Ural tog'i metallurgiya kompaniyasiga qarashli shirkat egalik qiladi. Bu zavodda esa El Turis 10 rusumidagi
uçuşlar işləb çıxarıladı. Bu uçuşlarının əsasi xaridarı isə Rusiya, xüsusən Rusiya xarbi tizimləridir. Məsələn, 2017-ci ili Rusiya Müdafiə Vazirliyi öz məxsus küşləri üçün 18 dona L-410 uçuşu satıb olgan. Mən iqtisadçı emasman, amma Rusiya oligarxının bu kəbi kampaniyası birinciler qatarıda sanksiya qılınış kerek deyip oylayman. Aynıqsa bu maksulotlarının Rusiya armiyasiga xizmat qilayotganidan kelib chiqsak. Chexiyaning Rossiya va AQShdagi sobiq elchisi Peter Kolash esa Rossiyaning Ukrainaga boshlagan urushi fonida Kreml urush mashinasiga bevosita xizmat qilayotgan bunday kompaniyalarga munosabat keskin o'zgarishi lozimligini ta'kidladi. Hozircha Iskandar Mahmudov nomi g'arb hukumatlari ko'rib chiqayotgan rossiyalik oligarxlar ro'yxatida ko'ringanicha yo'q. Rossiya urush mashinasi Ukraina shaharlarini vayron qilishda davom etarkan, g'arb sanksiyalari ham Putin Rossiyasining moliyaviy iqtisodiy qon tomiriga bosimni kuchaytirmoqda. Yaqin kunlarda sanksiyalar girdobiga yana kimlarning tortilishi hozircha noma'lum. Ma'lum bo'lgani esa AQSh prezidenti Joe Bidenning urush davom etarkan Putinga yaqin biror oligarx va ular oilalari jazodan omon qolmaydi degan bayonotidir. Kremlning mustaqil davlat Ukrainaga qarshi urushi to'xtamayotgan bir paytda qolgan dunyo bu urushning bosh me'mori Vladimir Putinning og'riydigan joyiga zarba berishga urinmoqda. Putinning eng og'riqli joyi esa g'arb ekspertlari va Rossiya muxolifati nazarida uning milliardlaridir. 25 fevral kuni AQSh, Yevropa ittifoqi, Britaniya, Kanada va Avstraliya kabi davlatlar Putinning shaxsiy aktivlarini muzlatishga qaror qildi. Ammo ekspertlarga ko'ra, bu sanksiyalar kuchga kirishi uchun Putinning qayerda qancha puli, qancha aksiyasi va qanday ko'chmas mulki borligini topish kerak bo'ladi. Bu esa oson ish emas. Putin nomi Forbes nashrining milliarderlar ro'yxatida yo'q. Rasman Putinning yillik daromadi 140 ming dollar va u Rossiyadagi atigi kichik kvartiraga egalik qiladi. Ammo jurnalistik surishtiruvlar Gelinjikdagi 1 milliard dollardan qimmatroq saroy, 100 million dollarlik Graceful yaxtasi, Monakova Fransiyadagi ko'p million dollarlik kvartira va villalarning bevosita Putinga aloqadorligini ko'rsatmoqda. Ammo bu hammasi emas deb ishoniladi. Taxminlarga ko'ra, Putin dunyoning eng boy odami bo'lishi mumkin. Rossiyada katta boylik to'plagan amerikalik investor Bill Browder 2017 yili AQSh Senatidagi eshituvlarda Putin boyligining 200 milliard ekanini aytganida. Qiyos uchun Forbes bo'yicha 2017 yili dunyoning eng boy odami bo'lgan Bill Gates boyligi o'shanda 86 milliard dollar edi. Ya'ni 2017 yili Putin boyligi rasman planetaning eng boy odamininkidan ko'ra 3 barobar ko'p bo'lgan. Xo'sh, bu boyliklar bugun qayerda? Putinning ashaddiy muxolifi Aleksey Navalniy yillar davomida bu boylikni Putin oligarxlari cho'ntagidan izlash kerakligini aytib keladi. У нас не просто расследование, а в каком-то смысле психологический портрет, что ли. Очень хочется понять, как обычный советский офицер превратился в безумца, помешанного на деньгах и роскоши. Навальныйнинг коррупцияга қарши жамғармаси 2020 йилнинг 29 январ куни янги иш бошлаган АКШ президенти Джо Байденга Путин олигархлари ройхатини тақдим этганида. Murojaatda AQSh prezidentidan ro'yxatga kiritilgan 35 rossiyalikka zudlik bilan sanksiya qo'llash so'ralgan. Navalniy 35 nomini olgan bu ro'yxat tepasidagi 8 shaxs Putinning korrupsion va jinoiy rejimining hayot muammotini ta'minlashdagi asosiy figuralar deb ko'rsatilgan. Bu 8 likka kiritilganlardan biri Alisher Usmonovdir. Usmonovning AQSh va Britaniya hukumatlari ma'qullaydigan sanksiyalar ro'yxatiga kiritilish kiritilmasligi hozircha aniq emas.